Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bu yili prezident Barak Obama bergan farmonga binoan Amerikada hujjatsiz va ruxsatsiz yashayotgan millionlab muhojirlarning ayrimlari, xususan yoshlar vaqtincha deportatsiya qilinmaydi. Mamlakatda 11 milliondan oshiq noqonuniy immigrant bor. Aksariyati qora ishlar qilib kun ko'radi. Ularning arzon mehnatiga talab yetarli. Ko'plab shtatlarda hujjatsiz muhojirlarning farzandlari ilm olish imkoniyatiga ega. Amerikada voyaga yetgan yoshlar uchun vatan shu yer. Deportatsiya deganda ular qayerga deya hayron bo'ladi. Obama joriy yil ma'qullagan qarorga ko'ra, AQShga kelganida 15 va undan yoshroq bo'lgan noqonuniy muhojirlar mamlakatda kamida 2 yil qolishga haqli. Let's be clear, this is not Faqat kelishib olaylik, bu amnistiya emas. Jazodan himoya yoki fuqarolik sari yo'l ham emas. Vaqtincha chora. Biroq hamma ham bu imtiyozga ilinavermaydi. Half of my family is here. Oilamning yarmi shu yerda. Ota-onam Amerikada. Ekvadorga borsam meni kutib oladigan kimsa yo'q. 25 yoshli Garsiya AQShda qolayotganidan bosh osmonda, lekin do'sti Sibri va boshqalarining taqdiri nima bo'ladi? Lourdes Romero uchun ham yashil chiroq yongan. Bilasizmi, qanot chiqarib yuborgandekman. Barcha rejalarimni endi amalga oshirishim mumkin. Ammo boshqa dugonalarimning omadi chopmaydigan ko'rinadi. Muhojirlar masalasi dolzarb ekan, prezident Barak Obamaning tashabbusi Joanna Marzulloga ma'qul emas. Obama mamlakatimizga orqavaroddan kirib olgan odamlarni silab prezident Obama to'g'ri yo'l tutmayapti. Ruhoniy Bob Vitaliyona fikricha esa Obamaning qarori mardona, mamlakatda muhojirlarga muomalani o'zgartirish kerak deb hisoblaydi u. Hujjatsiz muhojirlar bunda qolib qarasak, aslida 21 asr qullari. Ular arzimagan pulga qora terga botib ishlaydi. Eng og'ir yumushlarni bajarayotgan shu insonlar, o'tmishda qullar qilgan bu ishlarni. Prezident taklif qilgan imtiyozdan foydalanish uchun 100 mingdan ziyod odam hujjat topshirgan. Obama ma'muriyati Kongress oxir-oqibat AQShga bolalikda kelib qolgan nolegal immigrantlarga fuqarolik sari yo'l ochadi degan umidda. Biroq hozircha imtiyozga ilinmagan odamlar yo deportatsiya qilinadi, yo vataniga o'zi ketadi, yo Amerikada hujjatsiz yashayveradi. Nyu-Yorkdan Bernard Shusman, Washingtondan Nasiba Tohir. Amerikani Amerika qilgan hujjatlardan biri 150 yil oldin imzolangan. 1862-yilda Ittifoq va Konfederatsiya qo'shinlari, ya'ni qulchilikni bekor qilish tarafdori bo'lgan shimol va quldorlar makoni bo'lgan janubga qarashli kuchlar Maryland shtatida to'qnashadi. Bu Amerika fuqarolar urushidagi eng muhim janglardan biri. Bu davlat tarixida burilish yasagan kun. Chunki jangdan 5 kun o'tib prezident Abraham Lincoln quldorlikka barham beruvchi ozodlik bayonotini chiqaradi. 1865-yilga borib urush nihoyasiga yetadi. AQSh konstitutsiyasiga kiritilgan 13-chi o'zgartirishga binoan o'sha yildan e'tiboran odamlarni qul sifatida ishlatish, pullash jinoyat deb belgilangan. Lekin bu illatdan butkul ozod bo'lish uchun yillar, o'nlab yillar kerak bo'ldi. Bugun Amerika qora tanli rahbar qo'lida. Biroq irqchilik va diskriminatsiya tingan desak xato bo'ladi. O'sha qullarning bugungi avlodlari yangi zamonlar kelganini tan oladi. Yurtdoshlarini tarixni unutmaslikka chorlaydi. Lincoln haykali oldiga yig'ilgan yuzlab amerikaliklar 1,5 asr avvalgi voqealarni xotirlamoqda. Bu davlat boshdan kechirgan eng yirik urush. Slavery was an affront to human dignity. Kongress a'zosi Jon Luis otasi fermer, bobolari esa qul bo'lgan. Luisning o'zi prezidentning erkinlik medali bilan taqdirlangan. Bu sana uning uchun juda muhim. Izohlashga til ojiz, deydi u. Tarixni qarangki, 150 yil o'tib, qulning nevara va chevarasi AQSh prezidenti tomonidan, kelib chiqishi afroamerikalik prezident tomonidan medal bilan taqdirlansa, Kongress a'zosi bo'lib xizmat qilsa, naqadar uzoq va mashaqqatli yo'lni bosib o'tdik. Davlatimiz, xalqimiz ulkan yutuqlarga erishdi.
Профессор Эд Эйерс кулчилик ва фуқаролар уруши тарихини ўргатиш аҳамият ҳақида гапирди. Ҳамма бирга ҳаракат қилиб ғалаба қозонган деди у. Бунда ҳамма иштирок этган, ҳисса қўшган. Линкольнга ўхшаб таваккал қила оладиган раҳбар бўлмаса, аҳволингиз вой эди. Мардона жанг қиладиган армия бўлмаса, ғалаба қозона олмасдик. Эркинлик ва озодликка интилаётган, аҳволига чидай олмайдиган қуллар бўлмаганида ғалаба қозонишнинг имкони бўлмасди. To have the opportunity Hujjatning nafaqat qullar balki butun xalqqa ta'sirini anglash bilan bu aslida tarixning eng qiziqarli va ahamiyatli voqealaridan biri ekanini tushunasiz. Ozod qilingan qullarning yangi hayot boshlashi oson bo'lmagan. Aksariyat tarixchilar deydiki, Lincoln o'z qo'li bilan yozgan va hozirda milliy arxivda saqlanadigan hujjat amerikaliklar erkinligini kengaytirishda xizmat qilgan ilk qadam bo'lgan bu borada. Eslatib o'taman, Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanal orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qilishingiz mumkin. Bishkekda bizni Almaz FM da har kuni kech 11:00 da tinglang. Afg'onistonda esa Samangonda Shaharvand FM 8708 to'lqinlaridamiz. Jonli ravishda har kuni kech 7:30 da. Uyali telefoningiz internetga ulangan bo'lsa, bizning saytimizga kirishingiz mumkin. Bu maqsadda ishlab chiqqan sahifamiz uzmobil.com. U yerda ham xabarlarimizni o'qishingiz, radio va telereportajlarimiz bilan tanishsangiz bo'ladi. Dasturimiz esa davom etadi. Amerika ovozi radiosining kundalik dasturi. O'zbekistondagi bugungi vaziyat, Markaziy Osiyo hayoti, dunyo xabarlari, xalqaro jarayonlar, tahliliy suhbatlar, siyosiy ijtimoiy mazmundagi qizg'in munozaralar. Toshkent vaqti bilan kechki 8:00 da. 19, 25, 31 va 41 metr qisqa to'lqinlarda. Amerika ovozi radiosi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari telejurnali Sun'i yo'ldosh orqali. Aziyasat 3 si to'lqini 370-chi kanalda dushanba kunlari. Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da. O'shda Keremet televideniyasida 18:30 da. Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da. Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da. Shuningdek, har kuni 340-chi kanalda 17:30 da. Yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da. Yoki internetda istalgan paytda. Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.